Xo'p, assalomu alaykum. Namangan shahar Zarkov Gubru Rahmatulloh markazini ijodni bajaramiz. To'rtinchi qism boshladik. Bo'pti. Koş ortaya yolu. Okey, yürüyelim. Nasıl bir yürüyelim. Yürüyelim. Bu kadar öyle. Bu kadar öyle. Yürüyelim. Bu şey hiç kaçırma. Yürü. Yürü. Hareket yapın. To'rtinchi qism. Uchinchi lazer molgo'sht qo'yg'ich oralash to'rg'amchidan. Oltinchi qism. To'rtinchi. Avval kuni yettinchi, hozir to'rt. 25 so'm puli cho'qamagan. Qaysi bedana tuxum? O'g'il cheka bo'laman. To'rtinchi lazer tayyor bo'libdi. Jazira qo'yuqli qo'y go'shtli osh. To'rtinchi qism. Voy, man qarang, 5 qismni olib qo'ying ha. Yana bittaga? Mayli. Ha bo'ldi. Yana bitta qilarkanman o'chirib. Nima qilib bo'lay aynan? Minut to'lsin. Bo'ldi, olib kelingiz. Men Akramxon meni olib qoldilar. Qolaveraman. Katta tovuqqa 60 ming, 70 ming bittasini chiqaradi. Voy, video nima qilasiz? Voy, taxlasizmi, shunchasi? Hammasi Instagramda-ku, buni ham Instagram qo'yaman, nima qilardim? Siz Ha, beshinchida siz deb qolarkanman. Bu to'rtinchi qism. Mesi duma, mesi go'sht. Kelin go'sht, esil go'sht, mol go'sht. Mol qo'yni povurda o'zi suvishadi. Zaten. Yine harakat. Ha, yine harakat. Agar beshinchi qismga devzira qolmasa unda olmay qo'yaveraman. Hozir devzira bor ekan. Beshat qiraman, to'ppa to'g'ri. Yodladilar. Sariq bola pizzani ham ko'rdingizmi kecha? Ha, endi ko'rasiz. Men eng arzon 43 mingga pizza yedim. Mashab kechasi uchinchi kunlarda. Qanaqa ekan? Zo'r aka, adashib oxirgida ko'rinish bilan olaveraman, ko'rinishi. Qanaqa? Oqtepaniki yaxshi. Qaysi biri zo'r? U ham zo'r, u ham zo'r. Menga hammasi yaxshi. Siz ham tanlamas, ovqat to'g'rimi? Oqtepaga kirgansizda birinchi finalga. Azam bilan. Azam aytdi, men kirganman deb. Birga kirgandim. Meni ko'rgan ekansizlar, hamma zal Mayli. Birinchi bilan anavi Ko'zon Petar Oqtepa. Zalda o'tirgan maslahat Azam meni ko'rgan ekan. Siz bilan o'sha. Ha. Kelinglar, kelinglar. Tayyor, tayyor original holat chiqaramiz. Kelinglar, kelinglar. Originalga adashmaymiz. Oshlarning ham barakasini bersin. Duodama duo qilib turaman. Ha, hamma aytdi mana katta tovuq yetib keldim, katta tovuq bahona. Mana shuncha osh yeb bera olasizmi? Yo'q, ma 20 mingga zo'rg'a yeyishga yaradim. Yema. Sizga nima tuyamanmi, to'ymanmi, mana shuncha deysiz, e? No demangda. E. Nimagaligini sizga o'zi aytdimu? Nimaga deysizmi yana, e? Agar aytdilar nonushta qilmasam, unda 30 mingga, 40 mingga yerman. Endi просто ovqat yeganimdan hazm qilsin deb ozgina oldim-da o'shanga. Original adashmaymiz. Hayır, yardımcı yerler. Mana shu oxirgi qolgan klientga berib yubormadinglarmi Yozixo? Mana tovoqdagi. Ha, o'zinglar yeysizlarmi? O'sha tek Klient kurag'asi tavsiya qilaman. Ha, o'zinglarga tekinli ishchilar uchun, to'g'ri. Oh. Qayda? Koshonaga? Bilmayman, qayda u? Yo'q. Chiqmaganman, chiqmayman, kerak emas. Ha, Oqtepa lavash. Toshkentda Oqtepani muxlisiman. Bizburgerni yaxshi ko'radilar. Yo'q, Oqtepani yaxshi ko'raman. Sevimli lavash yaxshi ko'radilar. Evsi ham kecha sari bola pizzani oldim. Yaxshi to'lasak chiqmaysizmi kosonga? Bozorga ham chiqay qo'y. Men biror marta chiqmaganman, chiqmayman-da o'shanga. Shu yoshimizgacha. Ha. Yangiqo'rg'onga chiqdim. Ha, yo'q. Yerda ham kuxnyada ovqatlar bor. Ya'ni siz yeysizlar. Oyog'ingiz qancha? Qanchasi yo'q? Bak. Tayyor, tayyor. Benzin lazım. Hamma joy chiqadi, ku chiqsa, nima farqi bu? Instagram bo'lgani hamma joy chiqadi iloji yo'q, e? Ha, endi-da. Xo'p. 4-qism tugadi. Endi 5-qism siz aytganingiz nariga telefon. Mana. Darrov aytdim. Kelinglar, kelinglar. Kelinglar, kelinglar. Yo'q. Yo'q, bundoq qilay. Yo'q, mana bundoq qilsam tushmaydi. Xo'p, ijod bajarib bo'ldik. Men Elbek Abidov blogerman. Namangan shahar Zarkin Kubro Rahmatli markazini video obzor qilib davom etib tugatdik. 4-qism tugadi, mana bo'pti.